Manga qilib bermagan скидка larni obunachilarga qilib beryaptilar. To'xtab qolma, atlet. Sezganidek, biza Nero Fitda Ahad akani zallaridamiz. Shaxsan o'zim shu zaldan foydalanaman. Hozir katta скидка beribdilar. Yillik abonement 7 449 ming edi. Endi 4 700 ga olsangiz bo'ladi. Undan tashqari ko'plab sovg'alar qo'yganlar. iPhone telefon, sport питание, suv filtri, undan tashqari Nero santexnika mahsulotlaridan chegirma narxda xarid qilsangiz bo'ladi. Ya'ni bu aksiyada siz hech qanaqasiga yutqizmaysiz. Qadrdonlar, man sizlarga hozir bitta tushuntiraman, nimaga mana shu yerga borishim kerak degan savolingizga javob olasiz. Kirish boshlab beraman. Kirib kelganingiz zahoti sizni xushmuomala va professionalligi bilan ajralib turadigan xodimlar kutib oladi. Zalga qadam qo'yishingiz bilan premium atmosfera yaqqol seziladi. Sport zalda eng so'nggi rusumdagi sport texnikalari bilan to'liq jihozlangan. Yuvinish xonalari va санузел i doimo ozoda va toza holatda saqlanadi. Shuningdek, sauna ham mavjud. Yuqori qavatda zamonaviy kardio zona joylashgan, ochiq havoda bar va restoran bor. Xohlaganingizcha hordiq chiqarishingiz mumkin. Bundan tashqari tennis o'ynab, ma'noqli vaqt o'tkazish imkoniyati ham yaratib qo'yishgan. Manga qilib bermagan скидка larni obunachilarga qilib beryaptilar. Ulgurib qolinglar lekin. Muddat 10 yanvargacha bo'ladi. Faqat to'xtab qolma, atlet, yo'lda ko'rishamiz. Baxtli bo'l. Baxtli bo'l. Xush kelibsizlar.